Assalomu alaykum, Teleshka Marketga xush kelibsiz. Man yaxshiman. Qanaqa telefonlaring bor? Ayolimga bitta yaxshiroq telefon подарка qilishim kerak. Bizni do'konimizda hozir eng ommalashgan telefonlardan biri Nova Alpha A16. Sizga shuni tavsiya qilaman. Narxi qancha ekan buni? Bizda barcha mahsulotlarimiz muddatli to'lovga, boshlang'ich to'lovsiz chiqazib beriladi. Bizada hozir aksiya ketyapti. Xohlagan telefonni xarid qilgan mijozimizga original Infinix Power Bankini qo'shib beramiz. Nima, man senga aksiyangga qarab qo'ygan odamga o'xshayapmanmi? Xohlasam, do'kon po'koning bilan sotib olaman. Man shu do'konni rahbari bo'laman. Shu tovarlar bilan 100 ming dollarga sotaman. Olasizmi? Yo'q, man hozir unaqa pulim yo'q. Telefonni bera qol, aka. Karillashingiz olamni buzarkanu, puliga kelganda bunaqa gapmi? Hozir solib beraman. Kutib qolmadingizmi, aka? Ya, rahmat. Teleshka do'konidan sizga sovg'a, eslab yurishingiz uchun. Nimalarni gaplashyapsizlar klientlar bilan? Xo'jayin, aksiyani tushuntiryotgandim. Bilim bilib ishingni qil. Bu bo'ladi.